tarbuz musobaqasi har doim ham o'tkazilavermaydi. Afg'onistonda bu yilgi tarbuz hosili benihoya mo'l bo'lgan va tarbuz musobaqasi Qunduzdagi xususiy oliy dargohlardan biri tashabbusidir. Bunda 30 jamoa ishtirok qildi. Tadbirning birinchi bosqichida asosan ayollar tarbuzni tarhi dizayn qilish bo'yicha bellashdilar. Dehqonlar targ'iblanishi uchun musobaqa o'tkazdik. Aholi gazli ichimliklar o'rnida tarbuzdan foydalanishlari kerak. Bu ham salomatligimizga foydali va ham Afg'oniston iqtisodini rivojlantiradi. Tadbirning eng hayajonli qismi esa tarbuz yeyish bellashuvi bo'ldi. Rahmatullo hammadan ko'p 8 tarbuzni yeb g'olib bo'lgan. Men 16 tim orasidan tadbir g'olibi bo'ldim. Shuncha ham ko'p miqdorda tarbuz yedimki, gapirishga ham qiynalyapman. Xalqdan istayman dehqonlarga foyda yetkazish uchun ko'proq tarbuz sotib olsinlar. Ammo dehqonlar hosil ko'p bo'lgani bilan bozor yo'qligini aytadilar. Tadbir tashkilotchilari esa bunday tadbirlar bilan mahsulotlar bozori kengayishiga umid qiladilar.